O'zganing mulkini yashirin ravishda talon-taroj qilish o'g'irlik jinoyati hisoblanib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksida bunday harakatni sodir etganlar uchun maxsus modda belgilab qo'yilgan. Samarqand viloyat jinoyat sudi binosida Jinoyat kodeksining 169-moddasi tegishli bandlari bilan sudlanib, 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilingan shaxsning ishi apellyatsiya tartibida ko'rib chiqildi. Apellyatsiya instansiyasi sudi ajrim qiladi. Jinoyat ishlari bo'yicha Payariq tuman sudining 2021-yil 26-yanvardagi hukmining Yo'ldosh va Umida Mamadiyevaga oid qismi o'zgartirilsin. Sudlanuvchi Yo'ldosh va Umida Mamadiyevaga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-qismi va bandi bilan tayinlangan 5 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi Jinoyat kodeksining 57-moddasini qo'llab 5 yil muddatga ozodlik cheklash jazosiga keltirilsin. Meni ko'rib turgan ayollarga avvalambor ayolligimizni unutmasligimiz kerak ekan. Aroq ichish, yengil tabiatda yurish, o'g'irlik qilish, umuman jinoyat qilish bu ayollarga xos narsa emas ekan. Jinoyatning oxiri baribir qamoq. Panjara ortida ko'pchilik mahkumlar o'zlariga tegishli xulosa chiqarishadi. 3 nafar farzandga ona, 2 nabiraga buvi bo'lgan ayolning ko'z yoshlari uni to'g'ri hayotga qaytganiga ishora bo'lsa kerak. Qonun chegarasidan chiqmasdan halol mehnat qilib, oilasini, bolalarini bag'rida yurishlarini so'rab qolaman. Men o'sha boyolamdan ajralib, oila bag'rida ajralganimdan qanday qiyinchilik ko'rganim o'zim bilaman. Hech kimga o'sha qiyinchilikni boshiga tushmaslikni ro'yo ko'raman. Shu tushmaslik uchun avvalambor jinoyat ishi qadr qilmaslik kerak ekan. Bu kunchingiz Norqulov Bahodir Shafiyev, Samarqand.